Barcha hududlarda bo'lgani kabi viloyatimizning eng olis manzili bo'lgan Uchquduq tumani xalqi ham eng ulug' eng aziz bayramni katta shodiyona va zafarlar bilan qarshi olishmoqda. Tuman markazida keng jamoatchilik ishtirokida bo'lib o'tgan bayram tantanasida ham erishilgan shu yutuqlar e'tirof etildi. Jumladan iqtisodiy, ijtimoiy sohalarda amalga oshirilgan ishlar samarasi tufayli aholi turmush farovonligi uchun munosib sharoitlar yaratilgani e'tirof etildi. Birgina obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida so'nggi 3 yil ichida 5ta ovul fuqarolar yig'inlari ko'rgan qiyofa kasb etdi. Ularda 31.8 km yo'l transport infratuzilmasi, 86.8 km muhandislik kommunikatsiya tarmoqlari qayta ta'mirlanib, 13ta ijtimoiy soha obyektlari qurildi. Qutlovlar asnosida iqtisodiy sohalar, kichik biznesni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan e'tibor, sanoatda erishilgan muvaffaqiyatlar ham alohida ta'kidlandi. Shuningdek, kelgusi rejalarga to'xtalib o'tildi. Tadbir doirasida ishlab chiqarish, ijtimoiy sohalardagi samarali mehnati bilan mustaqillik rivojiga munosib hissa qo'shgan bir guruh turli soha vakillari tuman hokimligi hamda Navoiy kon metallurgiya kombinati Janubiy kon boshqarmasi rahbariyati tomonidan taqdirlandilar. Albatta, olis manzilda ham bugun islohotlar o'z samarasini namoyon etayotgani quvonarlidir. Qizilqum bag'rida istiqomat qilib, fidokorona mehnati bilan yurt taraqqiyoti uchun xizmat qilayotgan uchquduqliklar ham mustaqillik shodiyonasini dili-yu tilida shukronalik bilan qarshi olishmoqda. Bayram tantanasida namoyish etilgan rang-barang badiiy chiqishlarda harbiylarning jangovar shayligi, mardligi va jasorati o'z ifodasini topgan bo'lsa, jajjilar ishtirokidagi sho'x chiqishlarda baxtli bolalik, beg'ubor yoshlik tarannum etildi. Shuningdek, poytaxtdan tashrif buyurgan san'atkorlar va hudud madaniyat bo'limi xodimlari ijrosidagi kuy qo'shiqlarda vatan madhi, istiqlol shukuhi va mehr muhabbat tarannum etildi. Ana shunday fayzli ayyom davomida osmon uzra porlab nur taratgan mushakbozlik esa bayram tantanasiga yanada ko'tarinkilik ulashdi. Bayram bayram bo'lsin!